Yine şu karyalar yüge abarıp ceyleştirip koyunlar desem ki mehallen reisi telefonla yazdırıp unga açınca uşa unga bir muhtaç bulganı bir olaydı uşa unga açınıp un da kurtulup giterdi ya ki bumuz açıp kalardı uşa bir kapı un uvalmamasın diye uşa unga varsanın uka mehallen reisi bile üçüz koyu kırgız mergin dedi darvazanı aç darvazanı tep tep içeden kurtulup koydu da bu özünü üyüge tepti şu bir mesasız zarar bulan ki şunu ağanı kegendi var üyünge kriptör deyip otamış ülkendi uçup söküp üyüge kırgızı mı uçan ostanasını şey çıkmıyorsan taş karga ekel mesasını ovasın degende uşa beni uşan çağırıp zuğum bulmazdı bir acil et oydum beni hem urup gitti beni urup başım duyarıp kaçıp gitti dedi mi gözüm aciz aciz olsa mi kanda kalıp kaçıp geçişim mümkün bilgede uşa bilgedeler bilgede bir yer kuşat yaptı. Lekin o yüzden de ota hazır o şey hem de ilgili olsaydık. Eğer etti ülkem dünyanın ötküsü verip tümeyi şehirden kuz acizler cemiyetinden kelip beni kapımda işemezsem bana oldu. O şey kuz acizler cemiyetinden kegen erge şehre degen. Eke etti ki oğlum üyüm dedi küçükere oğlum da namıga ötküsü buldum dedi. Shu joyda aytib o'taman, kimdir agar sportga qiziqadigan bo'lsa, bemalol omadingizni sinab ko'rish uchun birinchi kommentariyadagi silkaga bosib, kirib, ro'yxatdan o'tib, internetdan pul ishlasangiz bo'ladi. Assalomu alaykum, uzoq yaqindagi birodarlar. Men Namangan viloyati, Mingbuloq tumanida hozirgi kunda Tegirmon qishlog'ida yashab turibman. Ismim Qo'qoni, ismim Rustamjon, familiyam Qo'qoni. Men sizlarga murojaat qilishimdan maqsad hozirgi kunda uy joyim yo'q, birinchi o'rinda. Keyin sog'lig'im chatoq, ko'zim ojiz, sahrim bor, allergiyam bor. Yoshingiz nechida? Yoshim 41. Hozir ko'zingizni ko'rib turibmiz, o'sha nuqson kasalligi bor ekan. Bu anchadan beri shunaqami? Ko'zim yoshlikdan tug'ma shunaqa. Kechqurun tug'ilganingizdan ko'zingiz umuman ko'rmaydi emasda, ko'rardingiz a? Qana bo'lsa ham ko'radi. Hali kunduzi ko'radi, kechqurun ko'rmaydi. Hali doktorlar tili bilan aytganda shab ko'r deyiladi. O'sha yoshlik paytingizda ko'rardingiz a? Ko'rardim. Qaraloq. Kunduzi ko'rardim, kechqurun qora kunduz kuni ham qorong'i joyda ko'rmasdim-da kunduz kuni ham kechqurun ham ko'rmasdim. Endi qarang-da, uni davolasa bo'lmasmikan? O'sha davolatmaganmisizlar? Endi davolatgani uydagi kattalar harakat qilmagan. Otangiz o'shani davolatib, yo'q, imkoniyati bo'lmagandir-da, bo'lmasa o'sha imkoniyat bo'lmagandir. İmkoniyat bo'lgan inamiz, tog'amlar, xolamlar davolat, yoshligida davolat desa, otam qiziqmagandi, dadam qiziqmagan. Hozir mana aytyapsiz, ko'chada qolib ketdim, uysizman deyap, bu hozir yashayotgan uyingiz ham arenda ekanda, ijarami shunaqami? Vaqtinchalikka haliga mehr sahovat qilib vaqtinchalikka berib turishibdi, o'tirib. Nimaga uyingiz, otangizning uyida qolmaganmisiz? Otamning uyida urush janjal bo'lardi, meni sog'lig'im ko'tarmay qoldi, keyin majburdan uyni tashlab chiqib kelishga majbur bo'ldim-da. Men uchastkovoyimizga telefon qildim oxiri. Keyin mahallamizning raisiga telefon qildim, meni shu qariyalar uyiga olib borib joylashtirib qo'yinglar desam, keyin mahallaning raisi telefonga yozdirib, menga o'shani aytib ber, men keyin o'sha senga nima dedi, nima kim uyingdagilar nima degan bo'lsa o'shalarga chora ko'raman dedi. Menda undaqani qila olmayman, menda imkoniyatim yo'q. Undaq oddiy telefonda qayta haligi terib sahraning tagini chiqara olmasdan qayta terib qiynalib chiqib kerak odamga telefon qilaman. Uyda kimdir sizga zulm o'tkazganmi? O'sha uydagi otam ham
ota haligi ukam zulm o'tkazadi. Haligi hayotmi hozir? Yana bu o'tib ketgan. Otam ham ukam kelib qolsa, ukamni tarafini o'tib ketadi, menga baqirib, chaqirib, meni urib, ashina qiladi. Nima sabab? Nimaga unaqa qilishadi? Shu ko'zingiz ko'rmasligi uchunmi yo birorta boshqa aybingiz bormi? Nima uchun shunaqa? Endi meni aybim shu meni aybim ko'zimni ko'rmasligi, otamni shu bir xarakteri borki, hali foydasi tegadigan balasini siylaydi, men foydasi tegmaydi. Bu qanchalik zulm o'tkazsam ham bu hech qayga keta olmaydi, hech qayga bora olmaydi deb menga haligisini o'tkazadi. Demak, hozir uyda o'sha otangiz bilan yashash imkoniyati bo'lmayaptimi? Janjalmi har doim? Har doim janjal. O'sha oxirgi marta uyimda bir qop unim bor edi, o'sha unga achindim. O'sha unga men muhtoj bo'lganim yo'q edi, o'sha unga achinib, unni qurtlab ketadi yoki bo'lmasa achib qoladi, o'sha bir qop un uvol bo'lmasin deb o'sha unga borsam ham uka mahallani raisi bilan uchastkaga kirgizmagin degan deb darvozani ochib, darvozani tebib tebib ichidan qulplab qo'ydida, keyin otam ochadi, otamni qayrab haligi nima ventilyatorni bersin u bu deb otamni qayrab yurib yana janjal chiqarib, o'sha unim dogani borganimda ham janjal chiqarib, ozgina jarohat yeb qolgan ekan, bir haftami 10 kunmi banisada yotib chiqdi, meni qamataman deb ukam. Otam shunday qilmagin, bu uy o'zini uyiga kelibdi, shu bir narsasi zarur bo'lganki shuni olgani kelgandir, bor uyingga kirib tur deb otam o'sha ukamni urishib so'kib uyiga kirgizib, o'shani ostonasida sen chiqmaysan tashqariga, akang narsasini olasin deganda, o'sha menga o'shanchalik zug'um bo'lmasdi. Keyin haligi militsiyalarga, boshqalarga nima debdi ukam, otamni urayotgan edi, men ajratuvdim, meni ham urib ketdi, meni urib boshimni yorib qochib ketdi debdi. Men ko'zim ojiz bo'lsa men qanday qilib qochib ketishim mumkin? Bitta zakaz qilib qo'ygan mashinam kelib qoladi, o'sha Rustam qo'y yur yur uka dedi, o'sha Ismat degani 67-yil aka bor edi, yur yur shu bilan shu jinni bilan teng kelmadi edi, mashinasiga o'tirg'izib xotinim ikkalasini unimni namoziga yuklab olib kelib, tegirmonni mashinasiga olib kelib yuklab berib ketdi. O'sha begona, o'sha begonalar menga mehr ko'rsatyapti, lekin o'zimni otam hozir o'sha hamma 20 so'tik aylanadi ukamni nomiga o'tkazib beribdi. Menga shahardan ko'z ojizlar jamiyatidan kelib, meni gapimga ishonmasdan boruvdi. O'sha ko'z ojizlar jamiyatidan kelgan Ergashari degan akaga aytdiki, ulim uyimda dedi, kichkina o'limni nomiga o'tkazib bo'ldim dedi. Xotinim ikkalamiz terak ekib boshqa qilib, bitta ukam meni qiynalganimda doktor puxtirga olib borib keladi deb ukamga bitta damazo beruvdik. Mahallani raisi borib, hech bo'lmasa shu damazingizni sotib, ulimiz sizdan ko'p narsa so'ragan yo'q, bir 400 so'm yer olib bir xona uy solib bersin deyapti xolos, shuni ham qilib bera olasizmi dedi. Otam u meni o'lim tigim dedi. Men o'sha ko'z shahar Namangan viloyatidan kelgan ko'z ojizlardan kelgan aka qayta bordi, 2-3 marta bordi otamni oldiga. Otam yo'q dedi, bu ko'zi ojiz bolangiz ko'chada qana qilib yuradi ko'chada haligi dedi. Yo'q dedi, bermayman dedi. Demak, hozir unda o'sha otangiz bilan ukangiz ham aytyapsiz, o'sha qanaqadir kelishmovchilik bo'larkanda, bo'lmasa qanaqadir siz mani ko'zim yaxshi ko'rmaydi, umuman ko'rmaysizmi yo qanaqadir ko'rasizmi? O'sha buni uydagi lampochka yoniq tursa, o'sha lampochkani ko'raman xolos. Sharpa shunaqa ko'rarkansizda, shunga o'xshaydi. Lampochkani ko'raman, odamni ham odam yonimda ro'paramda turgan odamni ham ovozini eshitaman, haligi shunaqa
qorayib ham ko'rinmaydi. Qo'limni bunday qilib, bunday qilsam ham qo'lim aqa-baqa o'tgani ham bilinmaydi. Shalpasi bilinadi, o'zi bilinmaydi. Endi menimcha tuzatsa bo'lardi. Keyin tuzatsa bo'lardi. Mana uylangan ekansiz, ayollaringiz ham bor ekan, farzandlaringiz ham bor ekan. Uylanganman. 2012 yil 6-may kuni uylanganman. 6-may kuni uylanganman. Katta o'g'lim 28-mayda tug'ilgan, 2013-yil. Kichkina ikkita bolam bor, kichkina o'g'lim 2016-yil 25-aprelda tug'ilgan, ikkita o'g'lim bor. Xotinim ham hech qayerda ishlamaydi, ishsiz. Her zamanda kulluk işe çıkardı. Nagrallik, yani pensiye alasız mı? Nagrallik, pensiye alama. Az gene de 700 bin aşık. Sakırını doğrusunu alırım. Sakırın doğrusu ki, sakır keserlik izem var. Sakır keserlik var, allergiyem var, devlinem var. Yerimde közü açılıp gitsin, haklıyım ben. Yordam bir işlerini. Sorayım ben, iltimas kılamam. Hayır, bu mesela, Xudo xolasa endi yo, bularni hozir ko'zlarini men ko'rib, hamcha o'sha operatsiya qildiribman, uni doktorlardan so'rab ko'ramiz-da, o'sha hujjatlarini ko'rib, bir imkoniyat qila olsak, bir endi avvalo Xudodan hammasi, endi bizani ham ko'pchilik ko'radi, shunchalik qarab, oddiy qarab turishmaydi. Xudo xolasa şu ko'zlariga, uylar, yuziga ham harakat qilishga harakat qilib ko'ramiz. Endi avvalambor sog'lik, keyin shu uylariga ham harakat qilib, nimadir qilishga harakat qilib ko'ramiz endi. Bu ham siz o'g'lingizmi? Qoch. Bu ham siz bolalaringizmi? Katta, katta o'g'lingiz. Kim o'tirsa. Boshqa gapingiz yo'qmi? Yo'q. Taxta joydan bo'lsa ham 2 sotmi 4 sotda yer bersa ajab. Bir xona bo'lsa ham savoladim. Mana birovni uyida ya tandir qurolmayapti. Ha, hozir birovni uyida yashayapti. Soğuk kuş kelyapti. Mana bolasi maktabga borish kerak. Bir yerga joylashish kerak-da. Bo'ldi, mana xolam bu kelinni onalari ham bor ekan. Bularda ham imkoniyatimiz yo'q deb aytayapti. O'shanga bizdan yordam so'rabdi. Hurmatli do'stlar, befarq qoldirmaysizlar. Xudo xolasa İlacı boricha endi yordam berishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar. Yashanglar, rahmat.